Eshityapsizlarmi? Suvga tushgan mushukdek o'tirmasdan maktab ochilibdi, xursand bo'linglar. Mana o'qituvchilarimiz ham ajoyib g'alati qilib qarab o'tiribdi. Oldida o'tirganlar hammasi o'qituvchimi yo haligi hojilar ham bormi mahalladan chiqqan? Mahalladan chiqqanlar ham bor. So'rab olgan yaxshida. Haligi hammani rangi har xil. Kimni rangi qanaqa yonib turibdi, o'shani ham ko'rmoqchiman. O'qituvchilarning ko'zi qanaqa yonyapti yangi maktabga. Biz maktabda o'qiganda o'qituvchilarimiz, yaqinda shu narsani o'yladim. O'qituvchilarimiz bizaga diqqatni bir joyga yig'ishni o'rgatardi. Diqqatingni bir joyga qil derdi. Hozir bunaqa narsa yo'q ekan maktablarda. Xayolni bir joyga qilish, maqsad qo'yish. Hozirgi yoshlarda maqsad qo'yishgan. Iloyim maktablarda o'qituvchilarimiz maqsad qo'yishni ham o'rgatsin iloyim bundan keyin. Manga qara, yiqilsang burning qonasa, burningdan artib ketib, o'rningdan turib ketish esingdan chiqmasin bolam, tur. O'zingni o'zing qo'lingdan yetalab yurmasang, bu zamonda senga kimsa yordamchi bo'lmaydi. O'zingga o'zing biliming. Mana shunaqa hayot hozir desa, yoshlarimiz yana ham olg'a yuradi. Ya'ni mana shu fizikada плюс минус, matematikada плюс минус ni o'rganib qo'yib hayot shu ekan emas, hayotda muomala, tabassum. Mana o'lgur og'iz ichingiz kulib tursa ham kibrdanmi bilmayman. Qilib turasizlar. Kulib turinglar iloyim. Odam borligidan uyalmaslik kerak. Odam o'zligidan uyalmaslik kerak. O'qituvchilar, sizlar birinchi qator o'qituvchilarmi? Tabassum qilib o'tirib turinglar, iltimos. Sizlarni ko'rib kayfiyatim tushib ketyapti. Iloyim, orqada ham o'qituvchilar bormi deymanda. Domlalar, qo'l ko'taramiz. Voy o'lay, to'rtta dom. Buni o'chiringlar videodan deydi-yu. Qo'yinglar kim bo'lmasam. O'qituvchilar bormi? Mana biz chekkada. O'tinglarni kattalarni oldiga. Bunda qali yaxshi o'tirishimmi deb bitmalacha olib kelaymi deb tursangiz ham tabassum qilib turishadi. Такой, hammamiz marhamatli bo'lsak yaxshi bo'ladi. Kayfiyat yaxshimi? O'ynaymizmi? Mani tomosha qilmanglar, maydon bor ekan. O'qituvchilar ozgina qovoqni soladi, ertaga esdan chiqadi. Chiqib tapir-tupur o'ynab yana joylaringga o'tiraverasizlar. Yaxshi kayfiyat uchun hamma mayli, hoji onalarni hurmati bor. Bosib o'tmaymiz, yondan olib o'tib mayog'lariga anaqa qilamiz. Shabadab bilan ketaveramiz. Qani ketdik. Oyoq butunlar o'ynayveramiz. O'sha yerda ham joy bor ekan.